Sichqon, sanga dim havo sataman. Yaxshi, yaxshi o'tirgan bo'lsang bo'ldi, telefonlashamiz, yaxshi. Shunday baxtli yashab o'tirgan, hazzab yashab o'tirgan, eri no desa aytadigan shunday oilalar ham bor ey. Bizaniki esa kurva deb beradi. O'laman, sevaman, ashkim, bir narsa, umrim deb. Kurva. Umrim! Geldingizmi? Boshlaydi, sevaman, o'laman, ashkim. Ey, bu erkak odamsan, bir gul ko'tarib kelmaysanmi? Hech bo'lmasa bir dona. Bilgan gapni ko'ri, ochman, qornim ochildi, non pishdi. Sevgilim, geldingizmi? Jonim, seni shu daraja sevaman. Ey, men sen uchun baku o'laman. Sen meni ashqimsan. Lekin yomon qornim ochib o'tiribdi, xotin. Bir narsa pishirib ber. Yomon qornim ochib o'tiribdi. Ge, ge, ge. Xotin, ovqating shatdi, ey, choying shatdi. Bo'ldi, tayyor akasi. Joy, Choy? Joy. Shu choy. Ey, men yurim buzmang, yaxshimi? 5 yildan mana arendada yashatasiz meni. Men ham odamlar o'xshab katta uchastkalarda yashasam, qachon joy olib berasiz menga? Yaxshi, bir choy ichib ol, qo'ling top. Umrimni yedingiz choy choy deb. Vah, seni opalaringni. Ey, bo'ynim bamı sharqa tutsin, o'lib qolsam bak, ey. Tuxuming ham men qamalib ketasan, hammang, tushundingmi? Shunday bak, rishotkada o'tirasan meni. Ostonroq. Ina xotin, uyni vaku taxlab tashladim ham men. Akasi, qo'lingizni qising. Qising. Ina, Ova. Endi oching. Ina. Voy, xushroylikini. Ya ko'rib turadi lekin. Dim xushroy ekan, bizaramish. Ina xotin, bizani saroyimiz. Lekin sana bir yordamchi kerak. Sen endi birinchi etajni taxlasang, bu ikkinchi etajni taxlasa, sen tushundingku mana. Ova, akasi, sizdan to'g'ri tushunaman. Endi sen bir erkak odamsiz, men o'ylab tursiz, qiynalmasin, xorimasin deb tursiz. Bor o'zi shuning uchun baku. Opam kelaman. Ey, opang sapang kerakmidi, ey? Вообще yig'ishtir, ey, yuray. Hech kim ekkama beray. Akasi, remontni yirtib tashlabsiz lekin. Hey, yirtqanda to'g'ri ayirib tashladim, ayirib. Tushundingmi? Remontni ko'rdingmi? Samarqanddan To'lqin degan ukam bor. Shuni chaqirtirib, ukam aytdim. Number one bir dona bo'lishi kerak uyim dedim. Uka, bunda. Ko'rdingmi? Menga qara, endi gapni eshit. Necha fasonda qilib berding meni uyimni? Bu fasonimiz kartamera fasonida bo'lgan, 2 слой travertin, 2 слой polirovka, 2 слой жемчуг fasonida bo'lgan. Bizlar ishlarimiz 12 viloyat bo'ylab, bizga material olib bering, uni olib bering deb aytmaymiz. Material ichida 90 ming so'mdan 140 ming so'mgacha fasonlarimiz bor. Bu fasonlarimizni bizga telefon qilishsin, kataloglarni tashlab beramiz. Katalogdan tanlagandagi fasonni kelishib boshlab yuboraveramiz. Endi qara, eng zo'r yerini aytayinmi? Bizlarga o'xshagan ishli odamlarga faqat kilit.